Xo'sh akalar, navbatda yakkalak divanlarimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, juda ham ajoyib qilib tayyorlab berdik. Bittasi enver fason, nergisi laminat fason, мягкий qilib ishlangan. Xudo xohlasa, боковой qismlarni ko'rishingiz mumkin. Ikkitadan tortma qilib berganmiz, akalar. Mana shu holatda ochilib yopiladi. Xo'sh, matraslarni razmeriga kelgan bo'lsak, uzunligi 2 metr, eniga 85 lik bo'lgan. Divanimiz razmeri 90 ga 210 bo'lgan, akalar. Xo'sh, мягкий lar zo'r, matraslar 3 yil garantiyasi bor, ortoped matras, akalar. Baquvvatliklar 5 yil garantiya beramiz. Narxiga kelgan bo'lsak, bu divanimiz narxi har bir donasi 1 million 800 ming so'mdan, jupi 3 million 600 ming so'm bo'lyapti. Vodiy bo'lyapti, доставка si ichida bo'lyapti, akalar. Xo'sh, bunisiga keladigan bo'lsak, bu laminat fason bo'ladi, akalar. Tezda bir minut video qilamiz. Xo'sh, juda ham baquvvat ishlangan. Matraslar o'sha 2 metrga 85 lik, bu ham eniga 95 ga, uzunligi 220 bo'lgan, akalar. Xo'sh, juda ham zo'r. Xo'sh, buni ham боковой qismlarida mana shunaqa tortmalari bor, kattagina, akalar. Baquvvatligi zo'r, bosh qismlari мягкий bo'lgan. Matraslarga 3 yil garantiyasi bor. Bu divanimizga ham 5 yil garantiya beramiz. Baquvvatligi, akalar, qimirlamasligi, g'ichirlamasligi, akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqsalaring, 100% da mana shunaqa baquvvat qilib tayyorlab beramiz. Narxi kelgan bo'lsa, buni ham narxi donasi 1 million 800 ming so'mdan bo'ldi. Jup akalarga 3 million 600 ming so'm. Доставка si vodiy bo'ylab, jup akalar доставка si bepul qilib beryapmiz, akalar. Aloqaga chiqinglar, telefon qilishlari mumkin. Telegram aloqaga chiqsalaring, batafsil ma'lumotlar beramiz. 300 xil variantlari bor. Заказ qilsalaring, xohlagan rangdan, xohlagan цвет larni tayyorlab beraveramiz, aka. Telegramdan aloqaga chiqinglar, xullas. Nima bo'lsa ham. Xullas, aziz do'stlar, mana shu navbatdagi shkafimiz ham tayyor. Buni ko'rsatishdan maqsad, kimgadir mana shu ishlar kerak bo'lib qolishi mumkin. Bir qator ko'rsatib o'tamiz ichki qismlarni. Xo'sh, bu tomoni полка dan iborat, полный. Xo'sh, nergi tomoni esa вешалка lar qilib berilgan. Ko'rsatamiz. Mana shu holatda вешалка li bo'lgan. Tagida tortmalari bor. Mana shu holatda ochilib yopiladi, akalar. Tepasi вешалка, полка lari ham bor. Kimgadir mana shu xizmatga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversilar. Narxi kerak bo'lsa, narxi 2 million 800 ming so'm. Xuddi mana shu holatda tayyorlab beramiz.